Assalomu alaykum. Hayotingiz davomida ovoz ohangidan ajib tuyg'ularni his qilganmisiz? So'zda sehr bor, ovozdacha mehr bormi yoki qudrat? Alloh qudratiyla shunday ovozlar bor. Sohibi u bilan ishlaydi, jamiyat uchun ishlatadi va millionlar uni tan olishadi. Kimligimni bilmoqchi ekansizda? Hammayla. Biroq bilib qo'yinglar. Meni o'zlaringiz majbur qildingiz. Men buyuk afsungar va sehrgarman. Omonillar Abdurazzoqov 1936-yil Toshkentda tug'ilgan. 2-chi sinfda o'qiyotgan vaqtlari amakisi Bori Haydarov uni dublyajga ovoz berish uchun olib boradi. Avvaliga kichkintoy Omon uchun bu xuddi o'yindek bo'lgan. Dublyaj tungi 12 dan ertalabki 6 gacha davom etar edi. İlk ustozi va dublyajdagi birinchi so'zini uning o'zidan eshitamiz. Telekanalimiz xazinasida mana shunday lavhalar bor. Maktabda 2-chi yil o'sha yerda o'qildim shu paytda. Bolalar ovoz roliga ovoz berishga taklif qilishdi. Shaxsan meni ustozim amakim Bori Haydarov o'sha paytda dublyajda rejissyor edi. Shuning uchun u kechasi bo'lardi, endi soat 12 dan to 6 gacha. Eng yosh bolamiz, biz ko'pchilik edik paytda. Birinchi sinov hali esimda, bu demak Sevskiy Uchitnitsa degan film, u paytda endi juda mashhur film edi. Maryetskiy o'ynagan film. O'sha yerda bir maktab o'quvchilari bilan gaplashgan o'quvchi nimasi bor edi, shu familiyasini aytganda men deyish kerak. O'sha u paytda sinxron gapirish og'iz tushishdan bilmaymiz, orqamizda turib qo'ysa shunday men dedik. Ana shundan boshlandi, keyin bu endi manga o'yin qaroqi tuyuldi, bu qanaqadir qiziq o'yinga o'xshab qoldi. Keyin shu dublyaj bo'lsa ham bo'lmasa ham boradigan bo'ldim. Qahramonimiz maktabni bitirib, faoliyatini yosh tomoshabinlar teatridan boshlagan. Mana shu teatr yo'llanmasi bilan hozirgi Mannon Uyg'ur nomidagi O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat institutining aktyorlik fakultetiga o'qishga kiradi. Talabalik chog'larida Muqimiy nomli musiqali drama teatrida ham faoliyat olib borgan. 1962-yil Moskvada aspiranturaga o'qishga kirib, muvaffaqiyatli bitirib, vatanga qaytib, yana pedagoglik bilan shug'ullanadi. Yillar davomida dublyajda yuzlab obrazlarga ovoz bergan. Ko'p qatora mehmonlar orasida Radzievlar, Sakevich, biz Chinskiylar ham bor edik. Men Navxon Grabchinskiy ularni orasida yagona bo'ydoq edim. Shuning uchun ham tabiiyki, hamma onalar bo'yi yetgan qizlarni olib kelishgan, menga ko'z qilishardi. Bugun aktyor, rejissyor, pedagog, Qoraqalpog'istonda xizmat ko'rsatgan san'at arbobi, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, ustoz san'atkor Omonilla Abdurazzoqov haqlarida suhbatlashish uchun bir guruh mehmonlar taklif qilganmiz. Ustoz san'atkor, O'zbekiston va Qoraqalpog'iston xalq artisti Muhammadali Abduqunduzov, aktyor, pedagog Dilmurod Uzoqov, pedagog dotsent Sherzod Muhammadiyev, Orzixon Abdurazzoqova, pedagog ustoz san'atkorning yakka yagona farzandlari qizlari, Hikmatilla Haydarov, Omonilla Abdurazzoqovning ukalari, fizik, matematik. Xush kelibsizlar. Sizlarni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Ustozni ruhlari shod bo'lsin. Muhammadali aka, siz o'sha shogirdlar qatoridasiz. Talabaligingizda sizga saboq berganlar. Suhbatni sizdan boshlasak. Omon akam haqida gapirganda shu san'atkorga kerak bo'ladigan eng yaxshi fazilatlarni o'zida jam qilgan bir inson haqida gapirishimiz kerak. Omon akam eng katta fazilatlardan biri temir intizomini yaxshi ko'rardilar. Prinsipial inson edilar. Mana shu bizni birinchi marta qabul qilganlarida o'sha paytda 70-yili biz rahmatlik To'laxo'jayev kursiga qabul qilinganmiz. To'laxo'jayev bizga kurs rahbari bo'lishlari kerak edi, Omon akam assistent bo'lishlari kerak. Lekin boshida To'laxo'jayev kelmaganlar,
1-2 oy darsi faqat omonakam o'tganlar. Va shunda men ko'rganmanki, yosh kelishgan. Haligi endi kiyim shunday qarasangiz, dit yaqqol ko'rinib turardi-da. Juda ham havas qilganman, shunaqa o'qituvchida o'qir ekanmiz. Büyük aktörler deyelim hamasın şu yerde, Dublin Bey'de. Onlarla mülakatta bulduk, onlarla icatta oryandık. Sekin bu kestiyelerini. Bugün nemege erişken bulsam şu sanat sahası da, ben hamasını Omonakamga bağışlayayım kere. Çünkü Omonakam o şey payette bizge şimdi ders verdiler ki, o şey bizi bulgusu da, qanday aktyor bo'lishimiz kerak, qanday san'atkor bo'lishimizga shu tamal toshini qo'ydilar-da. Biz umuman butun kursimiz Omon akamdan minnatdor bo'lardik, chunki bizni kursdan 2 ta xalq artisti chiqdi, 5 ta xizmat ko'rsatgan artist chiqdi. Bu bitta kurs uchun Nilufarxon juda ham katta ko'rsatkich. Albatta. 7 ta san'atkorda haligi unvon bo'lishi bu juda ham yaxshi ko'rsatkich. Lekin mana shuni hammasini orqasida rahmatli Omon akamni juda katta xizmatlari turibdi. Birinchi o'sha diplom spektaklimiz Said Ahmad domlani Ufq asari bo'yicha bo'ldi. Shunda ishonib menga Ikrom rolini berdilar. Shu Ikrom rolini zargarona har bir nuqtasi virgulgacha ishladilar menga. Mana hozir ham Nilufarxon mana shu diplom spektaklidan bir monologini aytib bering desa, aytib bera olaman. Shunaqa mustahkam ishlangan. Shundan keyin biz Surxondaryo teatriga ketib, o'sha yerda qayta tikladik. O'sha yerda ham Ikromni o'ynadim va hech qiynalmasdan yana 10 yil o'sha yerda bu spektakl teatrda repertuarda turdi. To'g'ri, voy. Skameyka qilib qo'y. Okey, yaqinroq. Mana bo'ldi. O'tirsa bo'ladimi? Mana. Juda ham ishchandilar. Endi buning orasida dublyaj qancha dublyajga borardilar. Endi dublyajda bir so'raganimda kulib, Muhammadjon. Umrida bir 80% o'sha dublyajni tor qora xonasida o'tib ketdi. Lekin tomoshabinlar shunga yarasha ustozni dublyaj orqali tanishadi. Albatta. Juda ko'p mana aytayapsiz, diplom spektakllari yuzlab sahnalashtirganlar, spektakllarni sahnalashtirganlar. Lekin ko'p millionli muxlislar, tomoshabinlar xotirasida aynan dublyaj aktyori sifatida yodda qolgan. Mana shu ma'naviy meros bo'lib qoldi-da Omon akam. Mana shu. Endi mana shu, demak, Omon akamning hayoti vafot etgan bo'lsalar ham mana shogirdlarida mana shu o'zbek tiliga o'girilgan ajoyib filmlarda, asarlarda qoldi. Men o'ylaymanki, biz hayot ekanmiz, umuman xalqimiz hayot ekan, ular Omon akamni hech qachon eslardan chiqardi. To'g'ri, to'g'ri. 47 yil bo'lsa, mana hozirgacha tushunish bilan imkon bor ekan, vaqtim bo'lsa, agar o'zingiz ma'qul kelsa, bu menga bu birov aktyor aytadiki, menga endi moliyaviy tomondan yordam berdi, unda deydi. Lekin menga ijodiy bir qanaqadir ish bo'ldi. Mana bu ishimga ham juda ko'p samarasi bor edi. Asosan til ustida ko'proq ishlash to'g'ri keldi bu yerda. Matn ustida ishlashga to'g'ri keladi. Keyin muloqot, aktyorlar bilan muloqot, ekrandagi voqealarga berilish, haqiqiy qudilan gapirish. Yani o dublyaj o'zining sirlari bor, o'zining yaxshi tomonlari bor. Qushda yengil bo'lib ko'p gapirishadi. Voy, qanday yaxshi o'yib yana. Voy, bilan mazaki. Voy, nima bo'ldi o'zi? Bu qanaqasi shu ham ish bo'ldi-yu, hamma ham juda ko'rku. Nima, men sizga gul pishitasizmi, suv qo'yverasiz? Bu qanaqasi, esiz joydami? Orzixon, mana siz yakka yagona qizlarisiz. Aktyor Omonilla Abdurazzoqov, rejissyor Omonilla Abdurazzoqov va ota.
Mana shu darajaga yetishimi o'zi katta baxt. Ularni tarbiyasi, ularni qattiqqo'lliklari mana shu o'qituvchi darajasiga yetkazdi meni. Siz hozir maktabda pedagogsiz. Maktabda o'qituvchiman. Musiqa o'qituvchisiman. Oliy ma'lumotliman. Manam artist bo'lmoqchi bo'lganman, odamlarning oldiga kelib. Orzu. Artist bo'lmaysan. Orzu qilma. Keragi yo'q. Adat yo'q, mumkin emas. Mayli. Qo'yaman. Biz uylaringa borganimizda kichkinagina qizchaning parda qilib qo'yardi, hozir Orzu konsert ko'rsatardilar Omad aka. Ruhlari shod bo'lsin. Hikmatilla aka, oilangizda qator farzandlar bor, endi mana siz ukalarisiz, yana Boriy Haydarov amakingiz dublyaj rejissyori bo'lganlar, lekin avlodingizda bitta shu Omonilla aka dublyaj aktyori bo'lganlar. Bularni bizga qo'ygan mehrlarni endi ko'p gapirsa bo'ladi. Mana hozir gapirdilar, tartib intizom. Ayniqsa bizni maktabga uydan chiqib ketayotganimizda hali ertalab shundoq nazar tashlardilar. Boshingizdan oyoq kiyimgacha. Endi u paytlarda maktab bolalarida maxsus formalar bo'lardi. Hali shirsinoy vayni formaga o'xshaydi. Harbiylar formasi ko'rs. Mana bu oq yoqa. Shuningacha qarab kelgan chiqaz bordilar. Haliga totildi-ku, bo'ldi. Shimlada ham dazmol tek qilich deb. Oyoq kiyim ham top-toza bo'lish kerak. Mana shu tartib-intizomga bizga namuna bo'lganlar-da. Keyin kitob o'qishdi. Ayniqsa kitob o'qishdi. Shu Moskvada aspiranturada o'qiganlarida ham Moskvadan ko'p kitob olib kelardilar bizga. Endi u paytlarda kitob muammo edi. Tanqis. Kitob topish qiyin bo'lardi, asosiy bibliotekaga bo'lardi, kitobxonaga borilardi. Endi o'sha kitob ko'p o'qisanglar, ko'p bilim bo'ladi deb aytib yurardilar. Mana endi san'atga kelganimizda bizani ham dublyajga olib chiqardilar. Endi 3-chi, 4-chi, 5-chi sinflarda qatnashinglar deb. Endi keyin o'zgarib ketalardi vaqt, qolib ketgan dublyaj. Bo'lmasa bizani ham olib chiqib o'rgatardilar. Borganlar, hojim. O'sha Shag'antovur eslayman. Siz ham borgansiz-ku dublyajga borganmisiz? Yosh rol o'sha badiiy filmlarning bolalar rolida ishtirok etganmiz. O'sha Shag'antovur eslayman ko'p. Ukam ko'proq uxlasin deb shu 1-1.5 kilodagi yo'qotib olib chiqardilar. Chunki uyqudan qolardi deganda ertalab maktabga borish kerak. Asosiy kechasi bo'lar dublyaj. Lekin siz keyin davom ettirmadingiz. Yo'q. Bu sizga xalaqit bermaydimi? Yo'q, professor, xotirjam bo'ling. Aksincha. Yordam beradi, shovqin surondan saqlab turadi. Bilmadim, nega taqib oldingiz? Bugun sizni bayramingizmi? Imtihon men uchun hamisha bayram, professor. Barakal. 9-chi nomerli bilet. Prayom. Nima dediz? Nima? Qanaqa prayom? Prayom deganim yo'q, bilet nomeri dedim. Bilet bilan birga masalasi ham bor ekan. Dilmurod aka, mana siz o'sha talabalar qatorida eng keyingi avlod shogird talabalaridan, o'shalar qatoridasiz. Eng suyukli. Sikli. Juda yaxshi ko'rardilar Dilmurod aka. Nima, talabani ajratarmidilar? Ular sikli. Baribir haligi yonlarida ko'proq haligi suyanchiq bo'lgan, haligi diplom ishlarida mehnatini ayamagan talabalarda baribir o'rni bo'ladi yo hayotda ham. Boshqacha kursda bo'lardi. Ha, shunday bo'lardi. Mana biz hozir bir boshqacha insonni eslayapmiz-da, boshqacha edilar ular. Ulug' inson edilar. Men bitta ikkita jihatlarni eslayman hozir. Rostdan ham menga mehrlari boshqacha edi. Sababi shundayki, masalan, bir xil talabalar bo'ladi. Mana hozir hammamiz Muhammadali aka ham, men ham, Sherzodjon ham shu domlarni ishlarini davom ettirishga harakat qilyapmiz qo'ldan kelgancha. O'zimiz ham ko'ryapmiz-da, bir xil talabalar bo'ladi, imkoniyat darajasi ancha yaxshi bo'ladi. Lekin kam ishlaydi. Unaqa talabani nazarimda hech qaysi ustoz uncha xush ko'rmaydi.
Ben yanda müzik mektebi, müzik bilim yurtu, vakal boyunca okup gelmem. Aktörlük maharetim katıp gelmem. Piyanonu onda turup koşuk etkenmem. Rasa imkaniyatım hesap kitablıydı. Lekin şu dereceden 5. kursga yetip gelip, 3'te spektakl qilgan bo'lsak, 3'te ham bosh qahramonni menga o'ynatganlarining sababi, meni şu imkoniyati yaxshi bolalardan ko'ra harakatim, tirishqoqligim domlaga ma'qul kelardi-da, shunaqa insonni yaxshi ko'rardilar. Minutma minut, sekundma sekund, punktual, ishga nisbatan mahkam yopishgan talabalarni keyin bitta gapda aytay, bu ustozlar ham qo'shilishadi. Buni har kim har xil yo'yishi mumkin, lekin menga juda ham ma'qul edi shu xislatlari. Kimdir meni shogirdim dedilar talabada. Kimdir talabam dedilar. Uni vazifasi darsga kelib ketish dedilar. Shogirdlarim vazifasi shu kasbni egallash. Meni orqamda izdosh bo'lib qolish, bular boshqacha dedilar. Bizning kursda masalan 14 ta talaba bo'lganmiz, 12 kishi bitirganmiz. 12 ta talaba bilan mana bular spektakl qilishyapti hozir. Har qanday spektaklga qo'lingiz yetmaydi-da, talaba kam. Personaj kam 12 ta. Şu, ben ikinci kursda xohlagan piyesalaringni olib kelinglar o'zingizlar dedi. Dedilar, ben Tohir Zuhrani olib keldim. Xoyna-xoy Tohir o'ynamoqchidir siz dedilar. Keyin men aytdim, domla sinf ko'rmoqchimisan? Mayli dedilar-da, keyin parchalarga o'tdik-da, qarasa o'sha paytdagi ko'rinishim, ovozim mos tushyapti. Keyin 4-chi kursga keldik, Tohir Zuhra spektaklini olish uchun kamida 50 ta talaba bo'lish kerak. Asofka. Ha, 30 ta odam bo'lish kerak deymiz o'yinda. Biz 12 kishimiz. Nima qilish kerak? Qaraydilar-da, Muhammad aka ham aytganday, diqqat bilan oynani oldiga seri chegi, menga qarab turaveradilar. Men bunday qarayman-da, yana ko'zim olib qochaveradi. Tohir Zuhrani qo'ya olmaymiz dedilar. Keyin kompozitsiya qilib, adabiyotshunos olim Shuhrat Rizayevni iltimos qilib chaqirib, Navoiy asarlariga hech qanaqa aloqador bo'lmasa-da, Tohir Zuhrani qo'shtilar shotgan. Go'yoki Hazrat Navoiyga Xondamir kelib, shu voqeani tafsilotini gapirib bergan bo'ladi-da, Tohir Zuhra sahnada namoyon bo'ladi. Shuni men uchun yozdirganlar. Qarang, yo'q narsani qildilar-da. Roza payti, roza tutganmiz. Institutda hovlisida bilsanglar, yopgan non yopardi o'sha paytda. 4-5 lada nonni yopdi, shidi chiqib ketdi, endi hamma roza tutgan. Masalan, 7 da iftorlik bo'lish kerak bo'lsa, 6:30 da tushsangiz, u ochilib ketadi, non bo'lmaydi. Men shunda bitta talabaga shunda pul uzatdim, 2-4 ta non chiqib qo'ying, ukam hozir iftorlik qilamiz ko'rdim. Endi 12-11 gacha ishlanadi. Domlani mehnatkashligi hamma charchab bo'ladi. Yoshlar 17, 18, 20 yoshlar bolalar charchab qoladi. Domla tikka turaveradilar. Soat 11 bo'lsa ham. Bir kuni sizlar-ku o'rganasizlar kasb mahoratini. Ularga qo'shimcha maosh to'lanmaydi. Yo'q, bir kun qarang. Yonlarda assistent bilan birga chiqdik. Metroga qarab keldik German Lapatinadan Iskinsdan. Kelsak metro yopilib bo'libdi. Domla aytadilar, "Neujeli 12 bo'ldi?" deydilar. Men aytdim, "Domla 12 dan oshib ketgan bu, qachon o'tdi?" deb. O'shandan keyin boyagi yopgan nonga pul uzatsam, bularning kursdoshi, "Yo, o'zim olib chiqaman" deb chiqib ketdi-da. "Hey, hey" degancha yugurib chiqib ketdi-da, non olib chiqdi. Ishlab turibmiz, iftorlik payti bo'ldi. Og'iz ochib, hali gazeta ustiga non sindirib, iftorlik qilib ishlayapmiz endi. Men domlam ishlaydilar, musiqali joylarni ishlardim, ishlab ketdim. İşlab ketaman da bunda qarab qolaman. Yo, ishlayoring, men sizga qarab o'tiribman deydilar. G'alati qarab o'tiribdilar. Men nondan ishlab-ishlab, qisir-qisir qilib ishlayotganman. Keyin ishlab bo'ldik. Tugadi, dars chiqdik. Shuno ikkalamiz kelyapmiz. Eng dahshatli joy kelyapti. Keyin bir payti g'alatiroqlarda nimadir deb gapirmoqchilar. Keyin Dilmurod dedilar, "Hansam, men bitta narsaga hayron qoldim" dedilar. "Ha, domlar" dedim. "Nimadir demoqchiliklarini bilib turibman. E'tirozlari bor." Ana u bola endi dedilar, "Xo'p, sen pul berding, olmay olib chiqdi" dedilar, nonni dedilar. "Sen qisir-qisir qilib haligi yopgan nonni yeb mazza qilib ishlading. Men ham shundan qisir-qisir qilib yeydim, ikki marta og'zimga soldim, tamomini o'tmadi-da. Ana u bolalar o'zi bizdan qolsa hozir u biz och ular. O'zi yeydi dedim, sen mazza qilib yeding, qanday qilib yeding shuni" dedilar. Yer yorasi yerga kirib ketdi. O'shanaqa inson edilar-da ular. Har yili yil sar hisobi bo'lardi. O'sha bir 25 ta nominatsiya bo'yicha mukofotlar topshirardik. Shunda birinchi marta birorta teatrimizdan eng yaxshi rejissyor uchun nominatsiyasiga teatr rejissyorlari chiqmadi. Birinchi marta mana shu teatr san'ati institutida qo'yilgan spektakl uchun Omon akam qo'ygan diplom spektakli uchun Umidli dunyo eng yaxshi bular spektakli. Nimasi Omon akamga berildi. Men shunaqa o'zim topshirganimda shunaqa mazza qildim, shunaqa mazza qildim ustozimga o'zim shu diplomni topshirganimda, chunki bu
Haligi juda hayron bo'ladigan deb aytdi, chunki professional rejissyorlardan hech kim chiqmadi respublikada. Aman akamni spektakllari jury bir ovozdan Amanullo Abdurazakovga berish kerak deydi. Ashil. Sakuzo. Unga niyatam kechmay ichimiz kerak-ku. Ertaroq bilgani ma'qul. O'shin bor, o'ynayver. Az boray xohlaganimdan qilayotganim yo'q bu ishni. Shunday qilmasak, oshing och qoladi. O'shin. Kel, o'tir bunday. Sen ham uydan uzoqda ishlashingga to'g'ri kelyapti. Bu odam savdogar. Daryoni etagida yashaydi. Sen egalik qilasan. Katta do'koni bor. Seni yaxshi boqishadi. Tushundingmi qizim? Biz bitirganimizda Nilfar opa men Abror Hidoyatov teatrini yaxshi ko'rardim. Shu teatrga bormoqchi bo'lganimda Omon aka o'zlari meni layoqatimdan kelib chiqib, siz u yoqqa bormaysiz, siz meni yonimda qoling deb haliga jiddiy gaplashmoqchi bo'lsa, darhol sizlashga o'tib olardi, gapini o'tkazmoqchi bo'lib. Oddiy hayotda hammamiz bilan sandirlarlar sizlab qolardi. Jiddiy ta'sir o'tkazdi. Siz mana shunda qoling dedi. Mana shunda qoling, men sizga shu gaplashtirdim dedi. Tushunarli bo'lib qolganlar juda ham kuzatuvchi inson edi. Biz Tog'ay Murodni oydinda yurgan odamlar degan spektaklni qo'yganimizda hozir Muhammad aka aytib o'tgan spektakl umidli dunyoni o'zgartirib qo'ydi. Bizning yonimizga kelib, bolalar spektaklda bu laboratoriya o'zgartirishimiz mumkin nomini, syujetini ham u yoqqa sal bursak bo'ladi deb. Endi hali talabalar faollashsin deb bizga rosa fikrlar tashlab ko'rdi, lekin bo'lmadi, bizdan fikr chiqmadi. O'zlari oxira shuni umidli dunyo qilib o'zgartirsak nima bo'ladi? Asar bo'yicha o'zi u qahramonlar befarzand o'tib ketishadi. Lekin biz shuni umidli dunyo qilib, farzandli bo'lishsin qilib o'zgartirib yaxshi baholar olgan o'shanda 3-4 marta qo'ygan bo'lsak, o'sha institutdagi talabalar hammasi kira olishgan da nimamizga, spektaklga. Yaxshi ko'rib qolishgan. Keyin o'sha paytda biz spektaklda ishlaganmiz, lekin voqealar bir-biriga ulanmayapti-da. Omon aka bir kun chaqirib, biz 5-chi kursda edik. 1-chi kursda Odil Baxshi degan bola bor ekan, o'shini olib keldi. Xullas o'sha Baxshini olib keldik. Baxshi haligi voqealarni bir-biriga ulab berib, spektaklimiz yurishib ketdi. Ko'ynimiz yorishdi. Shunda haligi Omon aka tavakkal qilishdan ham qo'rqmaganlar. Bo'lmasa 5-chi kurs bilan 1-chi kurs bolaning farqi bo'ladi-da. Demak, siz u qizga oshiq bo'lmoqingiz, u esa albatta sizni sevib qolmoqi lozim. Ana unda bizlar afsun balosdan qutulamiz-u, yana asli holimizga qaytamiz. Sen o'ylaganchalik osad ish emas. To'g'ri, lekin atirgul so'la boshladi-da. Bundan tashqari, qiz qoshingizga kirib kelganida chiroyli tabassum qiling. Mana bunda jilmaying, jilmaying. 2002 yili soat 7-8 larda menga Hikmat akam telefon qilib qoldi. Kutilmaganda domla o'sha kuni ishga borganlar, darsga. Bulardan keyingi kursga. Bular oxirgi kurs. Biz ulardan oldingi kurs. Hikmat akam telefon qildilar. Dilmurodjon dedilar. Ha, desam, bardan bo'ling dedilar. Tushunmadim. Hikmat aka desam, bardan bo'ling, Omon akam berib qo'ydi dedilar. Shuni mana shu pastkinada turar telefon, uy telefoni. Shuni yerga o'tirib qolmanda. Ha, domla bugun ishga borganlar, qanaqa qilib nima bo'ldi ekan deb o'tirib qolsam, ayolim yonimizga bir qo'shnimizni chaqirib, biz borishimiz kerak endi, sherik bo'lib boring dedi. Chunki men o'zim yo'qotdim-da qandaydir. Keldik. Bu endi 2002 yil 12 iyun kuni kechqurun bo'lyapti. 13 iyunda biz domlani ko'targanimizda yalang'och qabristoniga. 13-da men o'shani esladim. Domla 13-ni bir umr yomon ko'rib, qandaydir shu qo'rqib yashaganlarda shu nimadan sezganlar. Keyin hayotlarida ham deydi, shu 13-da bir ikki marta shunaqa muvaffaqiyatsizlik bo'lgani uchun shu chislani yomon ko'rardi deyishardi. To'satdan bu dunyodan o'tgan ekanlar, qanaqadir armonlarimi, gapirishga ulgurib qolganmilar? Yangi kitob yozayotgan edilar o'shanda. Tarjimalar qilayotgan edilar, bo'sh yurmasdilar. Hayot davom etadi. Men ishonaman, masalan, o'sha o'tib ketgan odamlar u yoqda bizni kuzatib turishadi, biz bilan yelka-melka bo'lishadi. Mana shu yaxshi ishlar qilsak, chiroyli ijodlar qilsak, yo'llarni davom ettirsak, menimcha domla bizdan rozi bo'ladilar. Ustoz, hozir biz bitta kitob ustida ishlayapmiz, shu Omon akam haqida, mana Sherzod bilan to'plab ish nihoyasiga yetib qoldi. Xudo xolasa mana shu kitobni chiqaramiz.
Endi aman akam bunaqa kitoblarni ko'piga arziydigan chiqib ketganlar yo ko'p kitoblar chiqarib u kishi haqida tajribalarini nimalarini nima qilsak arziydi shunaqa odam. Ota-onalar o'tmaydilar. Ular hamisha barhayot degandek, ustozlar ham xuddi shunaqa. Ustozlar ham xuddi yonimizdadek, bizni qo'llab-quvvatlaydi, xatolarimizdan xafa bo'ladi, yutuqlarimizdan xursand bo'ladi. Lekin biz ko'p millionli tomoshabinlar bilan, ijodkorlar bilan ayta olamizki, Omon Abdurazzoqovni boshlagan ishlari sizlarda davom etyapti. Ular ovoz bergan filmlar hali uzoq yillar yashaydi, umr boqiy filmlar. Mana sizlar shogirdlar qoldiryapsizlar. Bu ham Omon Abdurazzoqovni sizni ortingizdan bo'lgan shogirdlari desek bo'ladi. Nevara shogirdlari. Demak, ustoz san'atkor hali uzoq muddat ekranlarimizda, qalblarimizda, xotiralarimizda yashaydilar. Kelganingiz uchun tashakkur deymiz. Sog' bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Barcha ustozlarning ruhlari shod bo'lsin. Rahmat. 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 Lekin men ne qilay saqlolmasam jon, ayanch va bedavo darddan, kulfatdan. Lekin men ne qilay saqlolmasam jon, vujudim titratgan sovuq zulmatdan. Hijronni ortida visol bor albat. Meni unutmagin jonim birortam. Hijronni ortida visol bor albat. Visolga yeturmiz ikkalamiz ham. Lekin men yo'qlikning qariga ketsam, quyoshli kundagi shu'la singari. Lekin men yo'qlikning qariga ketsam, somon yo'li tomon, yulduzlar tomon. Aktyor, rejissyor, pedagog, Qoraqalpog'istonda xizmat ko'rsatgan san'at arbobi, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Omonilla Abdurazzoqov hozir oramizda yo'q bo'lsa-da, u yaratgan asarlar, obrazlar hali uzoq yillar xotiralarimizda, qalbimizda, ekranlarimizda yashaydi. Har biringiz biz uchun qadrlisiz. O'zingiz va yaqinlaringizni asrang.